Mana bugun tongni qanday kayfiyatda kutib oldingiz? Juda ham a'lo kayfiyatda kutib oldim. Uyqu ham juda to'laqonli bo'ldi. O'zimni juda yaxshi his qilyapman. Demak, sizga ikkita xush xabarim bor. Biri ko'proq menga yoqadigan. Birinchisi, demak, organizmingiz 22% ga juda ham yaxshi ijobiy tomonlama faoliyatda bo'lar ekan. Zo'r. Ikkinchi xush xabar men uchun, demak, bugun hamma injiqliklarni ko'tarar ekansiz. Shunda ham ko'tarvomdan ko'ra. Xotirjam bo'lishingiz mumkin, albatta. Lekin bilasizmi, agarda kayfiyatni o'sha tongdanoq nimadandir xafa bo'lib uyg'ongan bo'lsa, kutib olgan bo'lsa, 35% organizm salbiy faoliyatda bo'lar ekan. Albatta, juda ham to'g'ri aytdingiz. To'g'roq tibbiy tilda aytadigan bo'lsak, qon aylanish tizimida turli xil o'zgarishlar, ya'ni susayishlar kuzatilar ekan. Shu bois ham yaxshi kayfiyatda uyg'ongan insonni hayotga bo'lgan qarashi, uning mehnatga bo'lgan ishtiyoqi ham yuqori bo'lar ekan va ish samaradorligi ham baland ko'rsatkichga ega bo'lar ekan. Mikrofon bergin-u, shifokorga qoch. Tibbiy savollarni bergin-u, qoch degan joydan. Lekin biz qochmaymiz. Albatta. Qoch niyatim yo'q. Chunki mana shu kayfiyatda yangi kunni qarshi olgan azizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizni sihat va salomatlikda chiqishimizni mushtariy bo'lib ekran qarshisida kutib turgan azizlar. Demak, biz boshladik. Studiyaga kirishim bilan xuddi ximiya xonasiga kirgandek bo'ldim. Talabalik davrlarim esimga tushib ketdi. Mana shunday turli xil probirkalarda har xil eritmalar bo'lardi. Uni bir-biriga qo'shib, olovli chiqazardik, tutunli chiqazardik. Biz nima qilamiz? Bilasizmi, nimani amalga oshiramiz? His, ifor inson kayfiyati bilan o'ynashi mumkin, bilasizmi? Ya'ni har qanday iforni hidlab ko'rib, turli xil kayfiyatga tushishingiz mumkin. To'g'ri. Masalan, apelsin hidlari, mandarin hidlari kayfiyatni ko'taradi. Ko'taradi, yangi yil hissi. Albatta, xonadoningizga ham kirsangiz, agarda vanilin ifori taralib tursa, kayfiyat ko'tarilib va albatta o'sha oilaga bo'lgan mehr, muhabbat tuyg'ulari oshadi. Hidda juda ham katta gap. Biz albatta. Onamizni hidini hidlasak, qay darajada kayfiyatimiz ko'tariladi? Bunda mehr. Qancha mehr. Albatta. Bu yerda ham mehr. Hidlari. Hozir mana sinovdan o'tkazamiz. Qaysi bir hidni hidlab ko'rganingizda iforni qanday kayfiyatga tushasiz va bila olasizmi yoki yo'qmi? Marhamat. Sirka. Uksus. Sirka kislotasi? Ha, ko'rishingiz. Mana ham hidlab ko'ring. Hidlab ko'ring. Endi sirka bo'lsa. Yo'q, siz tasdiqlashingiz kerak-ku, to'g'ri, noto'g'ri deb. Aha. To'g'ri. Demak, davom etamiz. Hozirgi tadqiqotimizni. Pishiriqlar esimga keldi. Ha, bu spirt hidi kelyapti. Aha. Bu yerda vanilin hidi kelyapti. Ana, mehr ifori taralishni boshladi. Topdingiz. Endi va nihoyat og'iz rangi yoqmayapti, buni hidlashim shartmi-kim? Nima? Juda ham xushbo'y hid. Parfyumga o'xshaydi. Juda ham xushbo'y. Atir ifori. Atir ifori. Juda ham yaxshi. Mana qarang, hidni bilish baribir zo'rda. Kayfiyatingizni ko'tariladi, aniqlay olasiz. Hatto qayerdadir gaz hidi kelyapti deb ogoh bo'lasiz. Lekin hidni bilmaydiganlar ham borda. To'g'rimi? Nima uchun hidni o'sha nima hidi kelyapti deb bilmayman, menga sezilmayapti deyishadi. Endi shunday bir tomoshabinlarimizdan bo'lishi mumkinki, hidni sezmayapman deyotgan bo'lishi mumkin. Ha, tushundim. Demak, siz hozir shuncha tadqiqotni savolga olib keldingiz. Ya'ni bizni ko'rib turgan, biz bilan albatta hamnafas bo'layotgan tomoshabinlarimiz tomonlaridan yo'llangan savolga yetib keldik. To'g'ri tushundimmi? To'g'ri aytasiz, aynan shunday savol yo'llandi biz tomonga tomoshabinlardan. Hid nima uchun yo'qoladi? Hid bilish, o'sha sezgimiz nima uchun yo'qoladi? Uni qanday qilib tiklashimiz mumkin degan savollar keldi. Endi nima qilamiz? Shifokorni taklif etamiz. Unday bo'lsa, kutib olamiz. Bugun sizga savolim bor sahifamizning mehmoni, shifokor, terapevt Burxon Munavvarov bo'ladilar. Marhamat. Marhamat. Taklif etamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Salomatlaringiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Odatda biz hid bilish holatini bilish deb aytganimiz to'g'ri bo'lardi. Ya'ni birinchi holat, demak, anosmiya degan holat. Anosmiya holati bu hid bilishning pasayishi, ya'ni hid bilishning yo'qolishi desa bo'ladi. O'zidan o'zi pasayishi. Buni bir qator sabablari bor. Tumov sabab bo'lishi mumkinmi? Shamollash. Buni eng birinchi sababi tumov hisoblanadi. Shu bilan bir qatorda o'sha burun shilliq qavatida bo'ladigan shikastlanishlar, bundan tashqari bosh miyada bo'ladigan o'simtalar bunga sabab bo'lishi mumkin. Ha. Keyingi sababi, demak, bir turdagi, ya'ni bir holatdagi hidni burunga doimiy ta'sir qilib turishi oqibatida hid bilish faoliyati ham albatta kamayishi mumkin, demak. Mana qarang, bu yerda xosiz aytdingizda, shu ko'rsatib bersangiz, aniqroq qilib ko'rsatsangiz, bu yerda endi mumkinimiz bor deb.
qaysi tomonlarda? Shamollaganda odamni insoniyati yoshi katta bo'lib borgan sariyan hid bilish faoliyati buzilib borishi mumkin ekan. Ya'ni hid bilish yo'qolib borar ekan kesallikka qarab. Hid bilishni yo'qolishni qanaqa nojo'ya yomon taraflari bor. Birinchi o'rinda eng asosiysi ko'pgina zaharli moddalar bilan zaharlanib qolish xavfini oshirar ekan. Mana misol tashqi muhitdan bo'ladigan qandaydir gaz hidi yoki benzin hidi yoki qandaydir hidni agar odam his qilmaydigan bo'lsa, o'sha gazlardan zaharlanib qolishi mumkin. O'zini himoya qila olmaydi. O'zini himoya qila olmay qoladi. Bu hid bilmaslik. Undan tashqari giperasmiya degan narsa bor. Ya'ni hid bilishini buzilishi, ya'ni ba'zi bir hidlarda hidini kuchayib ketishi. Endi aytaylik, mana shunday kasallik rivojlandi. Endi biz bilamiz, olib keluvchi faktorlarni, ya'ni omillarni bartaraf qilsa tuzaladi. Lekin hid bilish uzoqroq saqlab qolish uchun nima qilish kerak? Nimalarga e'tibor berish kerak? O'sha o'tkir yuqori nafas yo'llarining o'tkir yallanish kasalliklarini oldini olib turishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'shaligi tumov, gripp deymiz yoki boshqa kasal oldini olib turishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchi o'rinda, demak, o'tkir hidli sharoitlardan o'zimizni saqlashimiz kerak bo'ladi. Mana misol, juda ham o'tkir atirdan hadir foydalanish. Yana bir joy bor. Tumovda tinmasdan o'sha tumovni ochadigan dori vositalaridan foydalaniladi. Bu ham albatta salbiy ta'sir ko'rsatadi, to'g'rimi? Albatta. Bilish o'tkirligini pasaytiradi. Har xil sepadigan dori vositalarimiz, spreylar deyiladi, bundan tashqari ingalyatorlar deyiladi, sepadigan. Bular albatta o'ziga yarasha o'z ta'siri bor. Tushunarli. Rahmat. Rahmat. Sizni yana kutamiz. Rahmat. Dolana dolana tog'da o'sgan dolana, raqsga tushiring. Dolana dolana yo'lim to'sgan dolana, dolana dolana. Na-na-na, o'z yorini topolmay lol hayron dolana. Lol hayron zor. Bo'l. Ba'zi qaysir ma'noda esimizda ekan. Esimizda. Ishqilib shifokor kelishi ham esingizda, tabib kelishi ham esingizda. Albatta, albatta. Bilasizmi, dolana bilan bekorga men boshqa narsa kutgandim. Yoshingni eslaymiz deganingizda, yoshlik paytimizda dolanani etagimizga, ya'ni o'sha futbolka kiyardik, orasiga savolib, terib turib, o'shani yeb yurardik-da, bu do'stlar bilan juda zo'r paytlar. Kulyokla qilishardik. Aki, maktabda partan tegidan elarni tashlab ketganingiz esingizdami? Yo'q, unaqa ish qilmaganman. Qilmaganmisiz? Yo'q, unaqa qilmaganman. Chunki maktabga olib bormasdik buni. Bilasizmi, bekorga boshlamadim. O'sha paytda dolanani ko'p yesak, yosh kattalar urishardi. Ko'p yema, tiqilib qoladi, yoki iching buziladi, shu kabi har xil urushlar bo'ladi. Rostdan ham dolana o'zi foydalimi yoki zararlimi degan bir savolga endi bunda o'ylanib ko'radigan bo'lsam, haqiqatan oxirgacha bilmas ekanmiz. Keling, hozir tabibni taklif etsak, bizni bir doimiy nurli tabibimiz borlar. Albatta. Unday bo'lsa kutib olamiz. Sahifamizni doimiy mutaxassisi, O'zbekiston Xalq tabobati akademiyasi a'zosi, ham shifokor terapevt Rahbarxon Ernazarova. Marhamat, taklif etamiz. Marhamat, taklif etamiz. Rahbar opa, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Endi dolana o'ziga yarasha bir yoshlikdan turli xil shirin xotiralarni tiklovchi o'simlikda, chunki yoshligimizdan dolanani yeganmiz, endi yosh kattaroq bo'lganda buni danaga ko'p bo'ladi, hamma yerda tutib deb yeb yurishga imkoniyat bo'lmaydi-da. Shuning uchun buni o'zimiz cheklaganmiz. Lekin yoshlik davrida buni juda ham ko'p iste'mol qilardik. Shunda yosh kattalar ko'p yemas, ziyoni bor yoki ko'p yesang o'sha ichini buzishi mumkin degan har xil tavsiyalar aytishadi. Botadi, qo'ynaydi. Sababiki dolanani yoshlikda ko'p yeganda ko'ngil aynishiga sababchi mana bu dolanani dum qismini yoki bolalar mana bu gul qismini yeb qo'yishganda, yeb qo'ygandan keyin ko'ngil aynish tovib kelgan. Ha. Keyin ko'p yegandan keyin bu qon suyultirish alomati bor. Qonni suyultirgandan keyin o'sha qoni kam bolalar bo'lsa bosh aylanish bo'lgan, ko'z tinishi bo'lgan, o'sha umumiy holsizlik kuzatilgan. Holsizlik hol bo'lib qoldi, dolana yegandan keyin yiqilib qolish bo'lgan. Dolanani 3 xil sorti bizda o'sadi. Mana sariq rangda, yana qip-qizil bo'lib nima bo'ladigan dolana bo'ladi. Qizil rangdagisini mana allergik nimalari, sitrusiy mevalarda allergiyasi bor odamlar esa ularga allergik holatlarni olib keladi. Bularni foydali tarafi insonni yurak faoliyatini yaxshilaydi. Yurak faoliyatini yaxshilashi sababi bu qonni suyultiradi. Qonda muammo, qon aylanishini yaxshi qiladi. Qonda muammo bo'ladigan qonda mana yurakdan bu ko'tariladigan bosimni yaxshilaydi. Ya'ni qon bosimi surunkali bo'lib keladiganlar
20 kun mobaynda ichish kerak edi uni. Dori sifatida ichish kerak. Uni ko'p ichib yuborib bo'lmaydi. Ha, buni damlama qilinadi. Damlama holatda tayyorlash kerak. Damlama qanaqa tayyorlanadi? Keling, birga shuni qilaylik. Hammasini ishlatmaysizmi damlamaga? Yo'q. Hammasini ishlatmaysiz. Yo'q, hammasini ishlatilmaydi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Buni ishlatmaymiz. Bu asosiy damlamaga yovoy, quritilgan yovoy holat yaxshi bo'ladi. Bu ho'lini ham ishlatsangiz bo'ladi. Donagidan ajratib, ichidan donagini olgan holatida damlab qo'yib, ustini o'rab qo'yiladi 1 soat mobaynida. Ha, 1 soat dam yeyish kerak. Dam yeyish kerak. A, quritilgani sal ko'proq dam yeyish kerak. Ha, buni damlamasi qanaqa qilinadi? Qancha qo'shishimiz kerak? Mana misoliga, mana shunday choynak bo'ladigan bo'lsa, shularga 1 siqim yetarli bo'ladi. 1 hovuch. 1 hovuch yoki 1 siqim deyiladi. Mana shunchasi yetadi. Yoki qoshiqda o'lchasa 2 qoshiq. Qoshiqda o'lchasa 2 osh qoshiq bo'ladi. Mana shu 2 osh qoshiq bo'ladi. Xo'p, buni solamiz. Buni solamiz. Solgandan keyin ustiga qaynoq suvni solamiz. Aha. Damlab, qanchaga damlab qo'yamiz? Endi buni 1 soat damlab qo'yganingiz yaxshi bo'ladi. Og'zini yopib qo'yiladi 1 soatda. Og'zi yopilgan turadi. 1 soatdan keyin shuni 3 bo'lakka bo'linadi. Ovqatdan keyin sizdirib olib, 3 marta ham ovqatdan oldin ichgan ma'qulroq bo'ladi. Endi ovqatdan oldin ichsa, ba'zi birlarni oshqozonni ortadi. Unaqa odamlar, unaqa bemorlarimiz yoki shu ichini iste'mol qiladiganlar ozgina shunda choy qoshiqda asal. Asal har qanday dori-darmonni, har qanaqa o'shalarga meva va ildizlarni yomon xosiyatini yoki zaharlanishini oldini oluvchi hisoblanadi. Kasallikni davolagandan ko'ra oldini olganlari juda ham foydali bo'ladi. Bo'ldi, biz davom ettiramiz. Bo'lmasam do'lana iste'mol qilish rahbari opa, rahmat sizga. Rahmat sizga. Rahmat. Sog' bo'linglar. Bizda ayollar, bilasizmi, yoshimizda hammamizda nechi? 18. Hammamizdan keyin 18. Hech shak shubhasiz, to'g'rimi? Albatta. Boshqacha qarab ko'ringchi, nima bo'lar edi? Yo, erkaklarda 23. Mayli, erkaklar har xil yoshda. Xullas, lekin shunday bir alomatlar borki, sizning yoshingizni bildiradi. U, mayli, yuzdagi, yo, ajinlan ketish uchun bilasizmi qancha? Voy, mezoterapiyalar bor, botokslar bor, jarrohlik amaliyotlari bor. Tiplar bilan tortishadi. Hamma narsa bor. Albatta. Lekin shu qo'lni qo'l bildirib qo'yadi. O'zi aytadi, insonni yoshi kattaligini bo'yni bilan qo'li bildirib qo'yadi deyshadi-ku. Xuddi haqiqat ekan, dog'lar paydo bo'ladi-yu. Buni qarang. Turli xil pigment dog'lar. Bu yerda hamma hayron qolayotgandir, nimaga? Aynan dalmatiningiz bu yerda it suradi. Chunki biz mana shunday bir tasavvur olamiz-da, shu dog'larni bog'lab qo'yganmiz. Mana shu it bilan, mana shu tushunarli, demak, turdagi zotdagi it bilan. Siz aytmoqchisizki, yoshi kattalarda mana shunday turli xil pigment dog'lar, o'zgarishlar, mana shu ola bulaligi bilan, demak, mana shu itni terisidagi o'zgarishlarga olib keladi. Albatta. Eslatib qo'yadi. Eslatib qo'yadi. Xo'p, nima qilishimiz mumkin? Balkim shu yerda ham aldab ketishimiz mumkin bir yoshimiz bilan. Nima qilish mumkin? Nima qilish kerak? Yoshimizni bekitishimiz kerak, 18. Ligini 18 deb isbotlab berishimiz kerak-ku. Buning uchun esa bizga shifokorlar kerak. Demak, sahifamiz mehmoni kosmetolog shifokorimiz. Dermatolog, kosmetolog deb ko'p. Albatta, dermatolog, kosmetolog Nargiza Ibragimova bo'ladilar. Marhamat, taklif etamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Mana shu dog'lar paydo bo'ladi-yu, shu yoshi o'tganlik, ya'ni shu qarilik deb etkin kelmayapti alomatlari. Mana shulardan o'zi necha yoshdan paydo bo'ladi? Yoshormaganmi? Ma'lum bir yoshi bormi o'zini? O'zi nima uchun paydo bo'ladi? Keling, shundan boshlaylik. Nima uchun? Mana shifokorlar bilamizki, endi mana o'zimni shaxsiy praktikamda, demak, jigar kasalliklarida turli xil terida dog'lar paydo bo'ladi. Masalan, yoki terini o'zida turli xil toshmalar bo'lganda, toshmadan qoladigan dog'lar bor. Lekin surishtirganda ko'pgina mana juda to'g'ri aytdilar, yoshi kattaroq, keksaroq odamlarda bu dog'larni o'zidan o'zi paydo bo'lish kuzatiladi. Nimaga? Nima sabab bo'ladi? Avvalambor giperpigment dog'lar bu chegaralangan terini rangi o'zgarishi. Bu pigmentni oshib ketishi bilan bog'liq bo'ladi. Bunga olib keladigan omillar juda ham ko'p. Eng birinchisi bu ultrabinafsha nurlari. Ikkinchi omil bu ichki a'zolarning kasalligi. Ko'pincha bu oshqozon ichak trakti, jigar, o'tqopi disfunksiyalari bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Yana bitta omil bu har xil gormonal o'zgarishlar. Homilador davrida
emizuvli paytda har xil kontratseptiv qabul qilgan vaqtda va menopauza, то есть o'sha yosh 40-50 yoshga kirib kelgan ayollarda boshlanishi mumkin dog' paydo bo'lishi. Nargizaxon, qarang, bizda bu yerda shu antiqa zotli kuchuk dalmatinimiz deymiz. Mana shu yerda, chunki biz shu bilan bog'laydigan bo'lib qolganmiz-da shu dog'larni, shuning uchun qo'yganmiz. Bu yerda davo choralari bor. Davolaydimi yoki yo'q, maytasa, mana ochaman men. Dermabraziya. Davolaydimi yo'q? Dermabraziyani o'zini ko'rsatmalari bor. Bu yerda qavatni qaysi qavatga ta'sir qilishini inobatga olish kerak va faslni Bu ham ahamiyatli. Kuz kerakdir, kuz qish. Optov kam bo'lgan faslda qilish kerak. Bo'lmasam o'z navbatida ham bu dog' tushirib yuborishi mumkin bu. Demak, yordam berishi mumkin ekan. Faqat to'g'ri qo'llasangiz, to'g'rimi? To'g'ri vaqtda, to'g'ri joyda. Xo'p, krioterapiya yordam beradimi? Yana nima bu? Krioterapiya bu suyuq azot bilan terini krio massaj qilishi mumkin, lekin to'liq efekt qiyin olish. Samaradorligi juda yuqori emas. Tez olinmaydi bundan. Qancha qilish kerak buni? Bu har doim har bitta patientga individual tarzda yondoshiladi. Lekin yordam berar ekan bu. Monoterapiyada lekin ishlatilmaydi. Bir o'zi Yangisi, xalqona usullar yordam beradimi yo'qmi? Mana bu limonni suvi bo'lishi mumkin. Biz bilamiz, limonni suvini siqib turib, oqartiradigan bo'lsa, oqartiradi deyshadi. Shu pigment dog'dan ketib turib. Xalqona usullar yoki smetana suradi kimdir, to'g'rimi? Shunaqa usullar ham qatuv suradi. To'g'rimi? Bu usullar yordam beradimi? Dog'larni ketkazishda ham tabobat usullari bor, ham kosmetologik usullar bor, ham tibbiy va lazer usullardan qo'llanishi mumkin. Bu usulla qaysidir jihatdan yordam beradi. Lekin faqat shundan foydalanish, doktor maslahatisiz foydalanish va palapartish foydalanish effekti bermaydi. Bilish kerak, masalan, limonni ham bir xil oqartirar ekan suradi, lekin quritib ajin tushirib yuboradi. Uni nimagadir qo'shish kerak, to'g'rimi? Uni yana bir tarafi borki, limon surgan joyini o'zi atrofga to'qilmagan nisbatan ham oqarib qolishi mumkin-da. Bu ham dog'. Ha, qarang, to'g'ri. Qani bu yerda nima yozilgan ekan? Demak, bularni ham bu uncha davo bermaydi. Lazer nuri yordamida oqartirish. Hozir bu juda ham keng tarqalgan usul. Ko'pgina klinikalarda bu qo'llaniladi. Butun dunyoda lazer ishlatiladi pigment dog'larni ketkazish uchun. Hozirgi bu eng zamonaviy usullardan biri hisoblanadi. Yordam beradi. Samarasi bor. Xo'p, keyingisi, bilasizmi, hozir shu kosmetika vositalari juda ham rivojlanib ketgan payt. Shunaqangi kremlar borki, sehrlab qo'yishadi. O'z qanaq qilib palon pulga sotib olganingizni ham bilmay qolasiz. Oqartiruvchi kremlar. Oqartiruvchi kremlar azaldan ishlab chiqarilgan, ular qo'llaniladi. Ularni samaradorligi bor, lekin yana bir bor aytaman, har bitta kremni sostaviga qarab, har bitta bemorda individual yondoshgan holda ishlatilishi lozim. Aytib o'tganlardek, har bitta dog'larni keltirib chiqaruvchi sabablari bor. Sabablarni bartaraf qilmasdan turib, yuzaki davo choralari vaqtinchalik samara beradi. Chunki asosiy sabab ichkarida, uni davolamaguncha, demak, dog'lar yana qayta chiqadi. Albatta, perikis vodorodichi. Bir xil u bilan ham kuydirib qo'yadi. Kuydiradi. Uni 6%igini ishlatib kuydirib qo'ygan odam qancha? Albatta, ajoq. Ular o'z navbatida yana dog'ga olib keladi. Albatta, yana dog'ga olib keladi. Yana shifokor. Demak, biz mana shu usullar yordamida ayollar bemalol yoshimiz ham bekitishimiz mumkin ekan, to'g'rimi? Voy, muncha qo'rqasiz yosh bekitishdan. Men o'zim uchunmas. Menimcha o'zim uchunmas. Qancha qo'shnilarim bor, qancha tanishlarim bor. Iltimos qilishyapti. Ularga ayting, sevuvchi yonlaridagi inson bo'lsa, ularni tashqi ko'rinishini emas, ichki dunyosini sevsin. Ana o'shanda menimcha yoshni ahamiyati bo'lmaydi. Falsafa to'xtab turing, falsafani keyin aytasiz. Nima mumkin-a demay mashina bilan? O'zlari qilishga tavsiya etmayman. Har bitta muolajani faqat doktor tavsiyasidan keyin individual yondashuv bilan qo'llasa samaradorligi bo'ladi. Falsafangiz kerak bo'lyapti. Qaysi yo'l bilan kelsangiz ham baribir meni oldimga kelyapsiz. Ko'rdingizmi? Yo'llar shifokorlar oldiga kelasiz. Shifokorlar? Albatta. Rahmat sizga, Nargiza xonim. Sog' bo'linglar. Juda ham yaxshi ma'lumotlarni aytib o'tdingiz. Rahmat. Rahmat. Bilasizmi, mana shu angina degan tashxis
juda ham navbatchi tashxis bo'lib qolgan. Kim bilan gaplashsangiz, bola mangina bo'lib qoldi, yo anginasi bezovta qilyapti, angina. Lekin yosh bolalarda ham angina bo'ladimi o'zi? Yoki umuman angina bilan tonzillit degan kasallikni farqi bor yoki yo'qligini, yo u bir narsami, ko'pchilik farqiga bormaydi ham. Kerak mutaxassis. Albatta, u nima qilish kerak o'zi? Mutaxassis tashrif buyurganlar. Keling, ularni chaqiramiz. Demak, sahifamiz qiziq bo'ladi shekilli. Shifokor, ya'ni otorinolaringolog, quloq, tomoq, burun shifokori, lor shifokori Iskandar Ismoilov. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Suhbatimizni boshlanishini biz aynan tomoq og'rig'i, ya'ni xalq orasida angina kasalligi to'g'risida boshladik. O'zi angina kasalligi bu qanday kasallik? Chunki bilaman, 2 yoshli bolada ham angina bo'lib qopti deyshada, 30 ga chiqqan odamda ham angina bo'lib qopti deyshada, kimdir uni tonzillit deydi, kimdir esa angina deydi. Farqini bir-biriga tushuntirib bering. Angina bu o'sha bir nechta bizda bezlar bor. Bu o'sha limfoid bezlar hisoblanadi. Bu o'sha mana ko'pchilik xalq orasida tarqalgan shu bodomcha simon bezlar. Bular xalq orasida ko'pincha angina deb yuritiladi. Ya'ni bu o'tkir yallig'lanish bo'lishi mumkin. Bu adenoid. Adenoidit deyiladi, u ham anginaning bir turi hisoblanadi. Yoki masalan til ildizida bo'ladi, u ham angina, til ildizi angina hisoblanadi. Burun halqumda bo'ladi. Burun halqumda, burun bilan og'izda o'sha burun halqum degan soha bor, o'sha burun uchga bo'linadi. O'sha burun eng yuqori qismida o'sha adenoid bezi joylashadi. Qayerda? Bodomcha simon bezi mana rasmda ham ko'rsatilgan. Mana shu yerda bodomcha simon bezi hisoblanadi. Ya'ni o'sha tanglay murtagi deyiladi. Mana bu qachonki o'sha angina bo'lganda shishib kattalashib kuzatiladi. Shishib kattalashadi. Og'iz bo'shlig'ini tekshirganimizda o'sha tanglay ravoqlari qizargan, tanglay murtaglari qizargan, shishgan bo'ladi. O'sha mana bu ravoq. Ko'ringlar qayerda? Mana ravoq deb hisoblasak, mana shu yerda angina bezi shishib kattalashgan bo'ladi. Ikkinchi nimada bo'ladi? Bu juft nimalarga kiradi? Juft ham bo'ladi. U juft bilan yurar ekanda. Albatta. Juft bilan yuradi. Bir kesa baravar keladi degani mana shu bo'ladi-da. Endi yiringlari-chi, yiringlari bo'ladimi? Yiringlari bo'ladi. O'zi anginani bir nechta turi farqlanadi. Shuning uchun olimlarimiz buni tasniflaganlar. Tasniflaganlar o'sha masalan oddiy angina yoki bu oddiysi katarakt deb bo'ladimi qizarish bilan? Yana oddiy anginani bir nechta turi. Bir nechta turi bo'ladi. Oddiy anginani o'sha eng oddiy nimasi bu katarakt angina. Keyingisi follikular angina va lakunar angina. Follikular nima degani? Follikular degani follikulalarda yiring xaltachalar paydo bo'lishi. Lakunar angina deganda o'sha butun bir nimada lakunada yiring yig'ilishi. Bo'shliqlar va aralash. Va aralash. Yopishtirsangiz yiringlari bo'ladimi bo'lishi. Endi mana bu o'sha yiring tasavvur qilaylik, mana bu ishkan deymiz. Tanglay murtag bezimiz. O'shanda masalan mana yiring. Demak, oq, mana shunday xaltachalar, follikulyar. Mana ko'pincha o'sha follikularda alohida-alohida yiring nimalarini ko'rishimiz mumkin. Qopchalarini, lakunarga butun o'sha anginani to'liq nimasini qoplay, yuzini qoplaganini ko'ramiz bunda. Shundan farqlanadi. Tushunarli. Albatta, bu bezni olib tashlash kerak, olib tashlash kerak deb ko'pchilik olib tashlash kechiqib bo'ladi, lekin menimcha olib tashlashi bu ham o'ziga yarasha xavf-xatari, o'ziga yarasha turli xil asoratlari bor. Shuning uchun endi masalan bir xil odam o'ylaydi, hadib angina bo'lib yotdi, mana shuning uchun olib tashlay qolay, qutulaman degan ma'noda aytiladi. Tibbiyotda aynan o'sha otorinolaringologiya sohasida qanaqa qaraladi buni olib tashlashga? Bu savolingiz juda o'rinli bo'ldi. Chunki bizda ham ko'p bemorlar murojaat qiladi. Tomog'im og'riydi, tez-tez bezovta qilib turadi, tez-tez shamollayman, shu uchun anginam oldirishga keldim, sizga murojaat qilib keldim deydi. Bu narsa to'g'ri emas. Chunki tomoqdagi og'riq anginani olish uchun ko'rsatma bo'la olmaydi. Anginaning olib tashlanishi har doim ham foyda beravermaydi. Amaliyotdan so'ng faringit, shuningdek sovuq suv yoki qaynoq taom iste'mol qilinishi natijasida tomoq orqa devorining shikastlanishi kuzatilishi mumkin. Tomoqdagi og'riq uchun anginani oladigan bo'lsak, ya'ni o'sha tanglay murtagini oladigan bo'lsak, bu og'riq kuchayib ketadi, ya'ni o'sha orqa qismi, ya'ni faring tanglay qismlarini ham surunkali faringitga ham olib kelishi mumkin. Tushunarli. Keling, marhamat, taklif etamiz bizni mehmonlarimizni.
Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Shifokorimizga yaqinroq turib olasizlar. Qizchamizning ismlari nima? Robiyaxon. Robiyaxon. Robiyaxon necha yoshda? 7 yoshda ekanlar. Do'shingiz bo'g'ilib qolganmi Robiyaxon yoki o'zingiz shunaqa pastroq gapiryapsizmi? Do'shingiz yaxshimi? Tomog'ingiz og'rimayapti? Yo'q. Endi mana oilalardan keling so'raymiz. Mana bizga studiyamizga kelishingizdan maqsad bolani ko'rsatmoqchilar. Tomoqlari ko'p og'riydimi? Ha, tomog'i og'rib turadi. Tomog'i og'rib turadi, ko'p emas, lekin. Albatta, Robiyaxonda mana tomoqlari og'rib turar ekan, lekin oilalari hozir menimcha bermoqchi bo'lgan savollari tomoq og'riganda nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Tomoq og'riganda Endi tomoq og'rishini asosiy sababini bilib olish kerak bemorda. Chunki biz har bir qilayotgan ishimizni asosiy asl maqsadiga e'tibor bermasak, bu ikkilamchi bo'lib qoladi qiladigan ishimiz. Bemorda masalan tomoq og'rishi bezda qilayotgan bo'lsa, ayniqsa yosh bolalarda ko'pincha o'sha burun orqali nafas olish bemorda bezovta qilib tursa, burun orqali yaxshi tuyib nafas olmasa, unda bolalarda ko'proq o'sha tomoq og'rishi yuzaga keladi. Hozir rinoskopiyada imkoniyatimiz bor. Ha, tekshirib ko'ring. Yoki o'sha faringoskopiya tomoq bo'shliqlarini. Mana keling, Robiyaxon kelgan ekanlar, ularni ham bir ko'rib qarshi emasmisiz? Tomog'ingizni tekshirib qo'yamiz, xo'pmi? Maylimi? Qo'rqmaysizmi? Ha, deganlarida-ya. Bo'ldi, jim turish demak. Qochmadilar-yu, muhimi demak, ha. Hech nima qilmaydilar, faqatgina sizni tomog'ingizni mana shu chiroq tushirib, chiroq yordamida ko'rib qo'ymoqchilar, Robiyaxon. Hozir ochildi, hech narsa qilmaydilar. Ko'radilar. Hozir. Mana o'sha tilda. Ha, deng. Tilda og'izda bemor og'izni oching. Ishlamay, ishlamay, Robiya, ishlamay, og'izni oching. Og'izni oching. Mana bemorda o'sha og'iz ochish so'raladi va og'izda til bosib ko'rilib, o'sha tanglay murtagini holatini, ya'ni o'sha ravoqlarini ko'rishimiz mumkin. Oyilar hozir menimcha hayajonlanib sizdan so'ramay turibdilar. O'zi qanaqa ekan, yaxshimi? Hozirgi holati yaxshi. Uy sharoitida mana ko'pchilik xalq tarqalgan nima muolaja bor bu o'sha yoshi katta ayollarga borib o'sha tanglay murtagini bostirish bostirishadi yoki artirishadi artirishadi bu juda kerosin bilan artiladi oldinlar shuna qilinadi yo'q hozir ham qilinadi hozir ham qilinadi ishoning hozir ham nima foydalimi bu foydali emas bu organizm angina kasalligida bu foydali emas organizm tuzalganlarni ham eshitganmiz organ endi bu organizmni tuzalganligi umumiy immunitetini kuchliligini evaziga tuzalib ketadigan holat aslida bu o'sha tanglay murtagiga shikast yetkazib qo'yamiz o'sha paytda chunki yosh bolalarda ham yosh bo ayniqsa yosh bolalarda bu juda nozik bo'ladi tanglay murtaglari o'shani qattiq bosganimiz hisobiga bu shikastlanadi. Mehmonimizning kayfiyatlari yuqori darajada bo'lsin deb buni sharif shar beramiz. Kayfiyat ko'taradigan rang tushib ketdi. Endi bizda bu yerda bekorgi bu suyuqliklar turgani yo'q deb. Eritmalar. Sodali suv, bitta tuzli, bunisi yo'qli suv. Bular qay darajada yordam beradi? Odatda choy ishadi shu bilan. Qilamiz-ku choy. Albatta choyiladi. Haligacha choyamiz, choyasmi shuna? Og'riq qilib. Ha, choyadi. Endi bu chayish o'zi anginani davolashda bu ham bir usul hisoblanadi. Ya'ni o'sha angina beziga mahalliy ta'sir qilish. Tomoq og'riganida moychechak, marvak, ko'k choy damlamalari, iste'mol sodasi, furitsilin va tuz qo'shilgan eritmalarda tomoq va og'izni chayish mumkin. Tibbiyotda yo'l qo'yiladigan, masalan, norma deyiladigan bir chegirmalar bor. Masalan, 1 yilda bolani tomog'i o'zi necha marotaba esa necha marotabagacha og'risa yoki mana shunday o'zgarish bo'lsa, bu oddiy holat deya qaralishi mumkin. Endi agar masalan 1 yilda 2-3 martagacha bunaqa holat bo'lsa, bu oddiy holat deb hisoblanadi. Demak, davo davom ettiriladi. Agar u surunkali ravishda qaytalanaveradigan bo'lsa, unda lekin o'sha baribir buni sababiga e'tibor qaratishimiz kerak. Ha, nima bo'lganda ham baribir tekshirtirish kerak. Rahmat sizga. Ma'lumotlaringiz uchun yaxshi ko'rsatib berdingiz mana qarayapman. Ko'ngil to'ldi mana javoblaringizdan. Sizga rahmat. Bizni kichik malikamiz. Hozir shahar birgalikda o'ynaymiz, a? Rabbi. Rahmat. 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 Salomat bo'ling. Mana hozir agarda qo'l arqonda sakrasangiz, 1 daqiqasiga nechta sakrashingiz mumkin? Zo'r sakrayman arqonda. Qancha? Sport bilan shu bitta sakraganda 2 marta ham aylantirib sakrayman. Unaqasi ham bor-a? Yo'q. Sinab ko'ramiz.
Hozir sinab ko'ramiz. Bizni mutaxassisimiz tashrif buyurganlar, hozir arqonda qay darajada sakrashingizni bilib. Hozir sinamoqchimiz. Ye, nima deyapti? Joyida hal qilamiz hammasini. Shuning uchun bizni doimiy mutaxassisimiz tashrif buyurganlar. Fitness murabbiyisi Alim Usenov. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Siz arqonlarni olib chiqqaningizdan mana yuragim taka-puka bo'lyapti. Bu yerda sizga bersangiz yaxshi bo'lardi. Bir qisqa qarab ko'raylik. Nima bo'lsa bo'ldi, bir boshga bir o'lim. Endi arqon sakrash nima uchun? Birinchi bilib olish kerak nima uchun? Arqon bu qo'shimcha. O'zi mana yosh bolalarga arqon nima uchun? Mana sportsmenlar nima uchun beradi? Koordinatsiya, tez harakat qilish uchun. Vesi ketmaganda ko'proq sakratsa, ko'proq energiya ketadi. Umuman buni texnikasi to'g'ri, noto'g'ri qizigan badanga, qizimagan badanga bunaqa yo'l yo'rig'i bormi yoki shunday olib, arqonni olib, mana kuzatib turgan muxlislarimiz bo'lsa ham olib sakrashsa bo'ladimi? Endi bilsangiz, mana yoshlarda hammasi yoshlar sakraydi. Yosh bolalar ularda ortiqcha yog'i yo'q, kasalligi yo'q. Yosh bolalar mumkin. Yoshi kattalik 30 dan keyin uje aytadi ehtiyot bo'lib sakrashga. Ayolligi birinchi o'rin chert, ayolligi ehtiyot bo'lish kerak. Nima mumkin ekan? 30 dan keyin deyapsiz? Yo'q, mumkin ayolligi 30 dan keyin mumkin ehtiyot bo'lish kerak. Sakrash kerak emas. Yesli organizm tayyor bo'lgan bo'lsa, sakrasa mumkin. Belga ta'sir qilishi mumkin, varikozga ta'sir qilishinki, ichidagi organlarni qimillatib yuborishi mumkin. Tushunarli. Sekundamer bormi? Jahon rekordini yengilaymiz. Mayli. Buni shunda to'g'ri sakralaveriladi. Yaxshi emas ekan. Lekin yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Buni to'g'ri boksyorlarga beradi. Unaqasiga ham, unaqasiga. Kuchgacha bu ham chidamay qoldi, ko'rdingizmi? Endi siz juda bir kuch ko'p. Hayajonlantirmaydi. Qancha bo'lish kerak sakrash? Aytishadiki, ayollarga ko'pincha mana hozir ham aytib o'tdingiz, 30 yoshdan keyin mumkin emas deb. Qaysir trener umuman organlaring silkinib, o'sha salbiy ta'sir ko'rsatadi deb aytishadi. Azoni tushib, to'zlar bo'lishi mumkin deyishadi. To'g'ri, hozir mana ko'plar ham bizga ham kelganda trener sizga sakrashni beradi-da, u mumkin emas. Birinchidan varikozga ta'sir berish, keyin organlarga ta'sir tayyor bo'lgan holda mana ko'pincha nima uchun sakraladi? Vazn ketmasa mana tayyorsiz shug'ullanmasa o'zi vez ketganda mana shunday bo'ladi. Ketmay qoladi. Ketmagan paytda qo'shimcha mashqlar beriladi, arqonni beriladi. Menimcha yengil sakrash kerak-ku, shoshilish kerak emas. Oyoqni uchida aslan. Oyoqni uchida. Endi charchagan paytda to'xtash kerak. Rahmat, mana arqonda sakrashi ham bir bor. Kichkina bolalarga bemalol sakrash mumkin ekan. Albatta, aytib o'tganlar bo'yicha e'tibor bergan bo'lsangiz, demak, bu ozishga yordam berar ekan, qo'shimcha yuklama sifatida. Lekin quruq arqonni o'zida sakrab ozish qiyin, to'g'rimi? Qiyin, mumkin emas. Alim aka, rahmat, qargan kelib. Bizga yaxshi ma'lumotlarni beradilar. E'tibor bergan bo'lsangiz, siz kelganingizdan bir ancha qomatlarim ham kelib qoldi. Uyda hamma mashqni bajaryapman. Yaxshi. Rahmat. Bugun top 10 talik mahsulotlarimizni biz aynan terini holatini yaxshilashga yordam beradigan mahsulotlarni jamlab tashkil qilganmiz. Umuman teri odamga qarasangiz, o'sha teri orqali har bir kasalligini bilib berishadi. Nima bilan kasallangan, nima iste'mol qiladi, qanday taomlar, umuman kayfiyati qanday, mana shularni ham bilib olish mumkin. Xo'p, bulardan tashqari kayfiyatni a'lo qilish kerak ekan, buni bildik. Qanday mahsulotlar iste'mol qilishimiz kerak? Buni hozir bilamiz. Demak, 10-chi raqam ostidagi mahsulotimiz bu sutmi? Albatta, sut. Sut yaxshi ta'sir qiladimi? Albatta. Siz juda ham yaxshi ko'radigan mahsulotingiz, ya'ni kechki payt bir qoshiq asalni solib ichsa uyquni yaxshi qiladi, o'zingiz aytgandingiz. Shu bilan birgalikda teridagi turli xil o'zgarishlar, terini rangini yaxshi qilishga, elastiklik xususiyatini yaxshilashga aynan sut yordam berar ekan. Demak, davom etamiz. 9-chi raqam ostidagi mahsulotimiz. Bu nima bo'lishi mumkin? Marhamat. Baliq. Baliq. Davom etamiz. 8-chi raqam ostida mahsulotimiz. Bu Xo'p, uni ham demak teriga ta'siri bor ekan, ijobiy ta'siri. Albatta, ijobiy ta'siri ko'p ekan. Demak, bundagi oqsil, albatta, bundagi o'zini antiseptik xususiyatlari teridagi turli xil toshmalarni ham ham yo'qotishi, ham ko'paytirishi ham mumkin. Shuning uchun bu yerda terini yo umuman insonni o'zini sezgirligi, bu mahsulotga nisbatan sezgirligi ham inobatga olinishi kerak. 7-chi raqam. 7-chi raqam. Marhamat, demak, 7-chi raqam ostidagi mahsulotimiz bu
Buni o'ylamagandim. Demak, tovuq go'shti ham terini juda ham a'lo bo'lishiga, yaxshi bo'lishiga ta'sir ko'rsatadi. 6-chi raqam osti nima ekan? E'tibor bering, juda ham yaxshi mahsulotlarni namoyish etmoqda. Yaxshi ishtahani ochuvchi mahsulotlar. Jigar. Davom etamiz. Meva sabzavotlarmikin degan edim. To'ppa-to'g'ri, yong'oq ham o'sha ajratilgan ichidagi tabiiy yog'lar terini silliqlashtirib, go'zallashtirar ekan. Ayollar o'zim ochim. Mamma, nima bo'pti? Ko'k choy. Ko'k choy ham zo'r foydali. Ko'k choy. Albatta, organizmdagi barcha toksinlarni yuvib chiqib ketish bilan birgalikda mana shu teriga nojo'ya ta'sir ko'rsatadigan barcha yomon narsalarni olib chiqib ketadi va toksinlarni. Albatta. Marhamat, 3-chi raqam ostidagi mahsulotimiz. Bu nima bo'lishi mumkin ekan? Marhamat. Bu qorag'at, ya'ni smorodina haylasi, ya'ni agarda. Demak, davom etamiz. 1-chi raqam ostida esa bir quti, bir sabzavot turadi. 1-chi raqam. Sabzavot tur, yo'q, nima bo'lishi mumkin sabzavotdan? Sabzavot yo meva bilmadim. Endi bilmasam meva bo'lsa balkim sabzavotni sabzi deydigan bo'lsangiz, sabzi teriga dog' tushiradi. Agar ko'p miqdorda yesa. Sarg'aytirib yuboradi. Nima bo'lishi mumkin? Nima sabzavot? Ochsiz bilaman, aytaman. Ochay aytaman. Bilasizmi nima u? Xoinman lekin Ranoxon devor bo'lmasa ko'chaning nariga betini. U nimaligini? Marhamat, birinchi raqamosi. Brokoli, men bilardim. Brokoli, aytdim-ku brokoli. Ko'rdingizmi, ochdingiz brokoli. Juda ham to'ppa-to'g'ri aytdingiz, brokoli. Mana mashi mahsulotimizni ham iste'mol qilish, demak, turli xil toksinlarni organizmdan yuvib chiqishga sababchi bo'lar ekan. Qolaversa, o'tni haydalishiga, jigarni tozalanishiga, qonni suyuqlashtirishga, umuman vitaminlar qoni sifatida ham xizmat qilishi, demak, insonni nafaqat terisini toza bo'lishi, balki sog'lom bo'lishini ham ta'minlar ekan. Mana mana shuncha mahsulotlar, teringiz go'zal, qorningiz to'q, kayfiyatingiz a'lo darajada, biz esa xayrlashamiz. Albatta, bir zumda xayrlashish fursati ham yetib kelgan ekan. Na iloj, biz siz bilan uzoq muddatga emas, faqatgina yanagi ko'rsatuvda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz. Teri shunchalar sezuvchanki, u nafaqat yegan mahsulotlaringizni his etadi, balki sizni tuyg'ularingizga javob qaytaradi. Ya'ni qancha mehr bersangiz, qancha shirin so'zlar, go'zal so'zlar bo'lsa, albattaki buni terida ko'rishingiz mumkin. Go'zallik, baxt sizga hamisha mana shunday labbay deb javob berishini tilab qolamiz. Yana uchrashguncha, salomat bo'ling, ko'rsatib qo'yadi azizlar.